bir yo'q ekan qadam qadam zamonda biz oyicha bilan bir qizil syapkachi bo'lgan ekan u unga yetib, "Men peshkani obo ber deb ho'p debdi yo'lingdan hech kim chiqib qolmasin yo'ldan bitta ayiq chiqib qolibdi unga gapiga kirmagin debdi xo'p debdi keyin meni bo'lichkindan bo'lib ber debdi ho'p debdi Yo, debdi keyin unga yetib uni yeb qo'ymoqchi ekan yema yema debdi men senga bo'g'i soqqa iberaman debdi bo'g'irsoq bo'g'irsoq zuzadagi uroq qochib ketdim bobomdan qochib ketdim bobom buvamdan keyin unga aytib, "Keyin aytibkeyin bu yerdan ketaman deb